Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ena bola ishqibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtextilning oldidagi o'sha va shu qo'ylar nomeradinini olib keladigan Muhammad Rozini xonadonlaridamiz. Narxlarini ham yo'lida qilib beradi, xudo xolasa. Xo'p, bugun hafta kuniga nima bo'ldi bugun? Dushanba. Düşenbe 30. yanvar biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtextilning oldidamiz. Bugungi video seminarimizda Muhammad Rozi bilan keldi. Tojikistondan. Mashinada keldi xolosmi? Yo, yana bormi uyda? Bor, puli yengillari bor. Har xil qo'ylardan kelgan ekan. Mashinada sizlarga video yozib o'qib beramiz. Videomiz yoqsa har doimgidek bittadan like bosib, kanalimizda mehmonlar podcast tugmasini bosib bersalar, bizga obuna bo'lasizlar. Shunda biz shunaqa go'zal narsalar chiqarayotganimizda birinchilardan bo'lishga muvaffaq bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, sizlar ko'p kutmagan holda video sumkalarimizni boshlaymiz. Muhammad Rozi, hozir vaqtda 5 dona ekan, a? 5 dona, ikkitasi bolali. Bular qachon tushdi endi? Bular ilgari kuni keldi. Yev ichidan sinadingiz, a? Mana shu bo'g'ozi yegan shekilli, a? Juda qanday katta bo'lib ketdi. Bugun ertali ekan, mana shu bo'g'ozimizdan. Bugun ertali, a? Mana shu. Hozir ikkita tug'adigan qo'y bo'lsa. Qanday egzaychi? Bu egzaychimi? Bu egzaychi ekan. Bitta sherigi 100% garantiya berasizmi egzaychini? Garantiya. Bu tomonasida 100% garantiyasini berar ekanlar, egzay ekan mana u. Ikkita tug'adi deyaptilar. Demona telefon qilib olganishdanmi ekan? Hozir batta qaysi-qaysini tuqqan? Chekkadagi bo'g'oz. Chekkadagi bo'g'ozmi katta? Mana bu uni bolasi mana bu. Mana uni bolasi mana bu, mana shu. Va ina bola. Qo'zini qaraylar, bu tomonasidan qo'zi nima deyapti? Bittadan like bosishi arziydimi qo'zimiz? Fikrlaringiz bo'lsa kommentariya yozib qo'yinglar mana shu qo'ziga. Xo'p, narigini enasi qaysi? Mana. Yo, nari oq boshda enasi. Mana, chekkadagi. Mana u, a? Xo'p, xo'p. Mana oq boshda enasi. Mana. Bola shuni qaraylar. Sirliqligini qaraylar. Shu nomeralilari ketdi-ku. 20 qo'ydi 10 nini bosaman degan xonalar ketdi, Muhammad Rozi. 50 ta bo'ldi. Go'zallaridan olib ketdi. Endi hozir sizlarga eng muhimi buni narxida. Narxini bilamiz hozir. Narxi yo'lida bo'lsa, telefon qilib ko'rishlaymiz mumkin. Xo'p, Muhammad Rozi buni dastavchasini qachongacha qilib berasiz? Endi ozgina, ozgina ekan. Dastavchasi bo'ldi, bo'ldi. Vodiy bo'ylab bor-a? Dastavchasini vodiy bo'ylab deyapsizmi hozir? Vodiy bo'ylab berar. Dastavkasini vodiy bo'ylab qilib berar ekanlar. Eng uzoq qatgacha jo'natasiz endi? Toshkentgacha endi vodiy bo'ylab deganingiz? Toshkentgacha. Toshkentgacha 5 bo'ladi. 5 bo'ladi. Bitta olsa ham jo'natasizmi? Toshkentgacha? Hurmatli obunachilar, bitta olsangiz ham Toshkentgacha jo'natasizlar. Mana masalan, egzay tavsiya qilaman, bir dona olaman degan yollarga. Ikkita tug'adi deyaptilar. Ikkita tug'masa, bitta tug'sa bitta qo'zi beraman deyaptilar. 100% garantiyasini beraman deyaptilar. Xo'p, Muhammad Rozi buni yoshlarini bitta ko'rsataylik. Yoshlari ham juda yoshga o'xshayapti o'zi qo'ylar. Turishidan. Mana kallalarni qaranglar mana. Mana shu sog'liq, shu sog'lig'imizdan bo'g'oz. Qo'chqor olib ketgan mana bu qo'chqor. Muhammad Rozi. Kelingda. Qaranglar mana bu qo'chqor. Qani. Vat jon, 4 shakami? 4 yasha. 4 shak, hurmatli obunachilar, mana shu qo'y ikkinchisiga bo'g'oz. Shunaqa bo'ladimi o'zi ikkinchisiga bo'g'oz bo'ladi. Yetini qaranglar. Bolani bersan ham o'zini yo'qotmaydigan holatda. Qo'yib olaring. Besi ham 100 kilo tepasida mashhur. 100 kilo tepasida bu? 100 kilo rondan chiqarsa kerak. Oldin to'sib kelaymiz. Bu qo'ylarga gap yo'q, hurmatli obunachilar. Mana shu zo'rlari yetdi, tavsiya qilaman. Bog'lab qilib bog'lanishlari mumkin. Hozir endi bularni narxini sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Muhammad Rozi, ikkov ena bolani narxini addini aytasizmi, optimga bitta aytaverasizmi? Ikkovini olsa 5 milliondan beramiz. Ikkov ena bolani olsa 5 milliondan berasiz. Mana shu qo'zi. Qo'zi soni to'liqdan tavsiya qilaman. Undan ena bolani olib, bolasini sekin boqib, keyingi yilga urug'liqqa tayyorlasa bo'ladigan darajada. Ularni ham urug'liqqa tayyorlaymiz. Ularni qaranglar, ularni. Qo'chqor ularni qo'shilar qaranglar. Mana shu jonivor o'ta go'zal ekan.
Xo'p, ikkita ena bola, ikkita bolasi, ikkita enasi 5 milliondan 10 million. O'tadigan joy bormi? Xo'p, endi ikkita bolasi ham qo'chib olmoqchi. Qo'chib olar, ikkalasi. Ikkita bolasi ham qo'chib olar. Qo'chib olar, yana ikkita o'tar. Nima deyapti, pulga arziydimi? Kommentariyaga yozib qo'yasizlar, fikrlayinglar. Xo'p, Muhammad Rozi 5-10 bitta 5 million, 5 million qilmasdan 5-10 yo'lida qilib ayting. 5-10 bitta pul sanasin. 5-10 olsa ekan 4.5 dan nega o'tib beramiz? 4.5 milliondan o'tib berasa 5-10 ha? Berilgan xonasi ham bor. 4.5 million so'mdan kami bor ekan, hurmatli obunachilar. Xo'p. Egza ham shuncha keladi, to'g'rimi? 5-10. Bo'ladi, 5-10. Bu egzachini o'zini olsa qancha berasiz? Egzachini qancha berasiz? Hurmatli onasi telefon qilaverasizlar. Odam bo'lsa ishqiboz bo'lib sotamiz. Qiziqqanlar bo'lsa atpisaning raqamidan qo'yib qo'yamiz. Telefon qilib narxini gaplashishlaring mumkin. O'zbekiston qo'y bozori kanalidan chiqyapmiz desalaring, narxini tushib berishadi. Ja tushib berishmasa, yerga o'tib qarasalaring, men nomerim bor. Telefon qilsalaring, men o'zim yo'lidan qilib olib beraman. Buni qo'ylarga gap yo'q. Xo'p, Muhammad Rozi bularda endi ana ikki yo'l dorilari degan narsalar bo'ladi. Vaksinalari bo'lganmi buni? Hamma bo'lgan. Hamma yo'llari bo'lgan, ha? Yev ichishlariga 10 kun sinab bemalol telefon qilib rahmatini aytish bo'ladi. Mana shu qo'limizdan oladi. Xo'p, joyingiz. Zo'r joyingiz. Xo'p, Muhammad Rozi 4.5 milliondan dastavgasi Toshkentgacha kami bor. Bor. 4.5 milliondan kami bor ekan. Dastavgasi Toshkentgacha 5 platni qilib berar ekanlar. Xo'p, bundan keyin hozir qanaqa qo'ylarimiz chiqadi yana? 7 dona bo'g'oz solig'imiz bor. 7 dona bo'g'ozlaridan bor-a? Bo'g'ozlardan. 7 dona bo'g'ozlaridan bor ekan, hurmatli onasi. Bo'lmasa bularni qamab narigilarni olib chiqaylikmi bo'lsa? Hurmatli onasi, qo'ylarga 5-7 dona. Ana endi men solib boqqanimda shularni olardim. Sala bakmıyım ben de, koçkan bakmıyım. Hop, bu masa kamer orayım bilerdi. Dara gidelim, çıkayım. Partide abunasıyla, hani ikinci partiye boğaz salalarımız çıktı. Bu da hamasi boğaz mı Muhammed Rozi? Bu da hamasi boğazı. Oldu kaçan, keçi kaçan tuğadı? Oldu, ben de başında birer kaptal yaşıyorum. Aşk koyayım yakın. Bir kaptal yaşı? Oxiri mashina oyda oxirigacha tug'ib bo'ladi. Mashina oyda oxirigacha hammasi tug'ib bo'ladi. Soni nechta bitta? 3, 7 degan. 7 dona ekan, bir dona sariqdan bor ekan, kashtanidan bor ekan ishda. Sifatlari, holatlari yaxshi. Xo'p, narxini ayting. 2200 mingdan dastavga beramiz. 2200 mingdan dastavga Toshkentgacha vaqt ketadi. Toshkentga Samarqandga ham siz berasiz. Yo'q, yo'q, Samarqandga yo'q, Toshkentgacha bor. Samarqandga ham kelishingiz hozir jo'natavorasizmi? Kelishib qo'ying. O'zbekiston qo'y bozori kanalidan chiqishadi. Samarqandgacha dastavgasini qilib berasiz. Bo'ylarimiz chiroyli holatda. Etvoshlari joyida, bo'ylari 80 dan baland. Kilolari qanchadan keladi? Kilolari 55-60 dan keladimi? Tiriga? Ha, 75 kilo deyaveradi. 70 kilo chiqmasa kerak. Ya tortib etsam ortib beraveradi. Tortib ko'rsatib beraverasiz. Nima hisobimda 60 kilo, eng oldi 65 chiqaydimi? Yo'qshab turibdi. Hurmatli obunachilar, kelib ko'rib, taroziga ham tortib, bemalol ko'rib olishlaringiz mumkin. Dastavgasi Toshkentgacha 5 platni ekan. Mana kashtan ishqozlari, kashtanlar mana. Qo'zini puliga mana bo'g'oz qo'ylar ekan, ta Muhammad Rozi? Ha, puli yengil ekan. Puli yengil ekan. Yoshlari qanaqa buni Muhammad Rozi? Yoshlari 4 yashar. Yoshlari 4 yashar. Mo 2 yashar, ha? Ha. Mochi? 4 yashar ekan. Bu 4 yashar ekan kashtan. O'tadigan joyi bormi 22 dan? Yo'q, yaxshi aytdi, yengil. Yo, ozgina-ozginadan bo'lsa ham o'tib berasizmi? Endi aytganingiz o'q qolmasin. O'tib beramiz, telefon qilishaversiz. Hurmatli onasizlar, bemalol telefon. 2200 mingdan o'tib berar ekanlar. Ashaqalarni tanlab olsangiz mana shunaqalarni. Ikkinchi qo'shiladi aka. Ikkinchi qo'shiladi. Bitta ekan acha. 4 yashar. 4 yashar. Potensial bitta bo'lsa ham hali yetadi aka. Yenlari. Bu necha oylik bo'lgan bo'ladi hozir shunda? Etvoshi ham tuzuk ekan. 5 oylik bo'ladi hozir. Oyda oxiriga tushsa. 5 oylik atrofida bo'g'ozlar ekan. Yo'lidan.
Bu da rengi. Rengi başlar taze. Narxi ham qimmat emas, yo'lida aytdilar. Ukamiz endi o'zlari joydan bor olib keladi, o'shani hisobiga 50 ming 100 ming. Sal yo'lida hali aytyaptilar. Siz bozor bilan ham bemalol solishtirib, narxini gaplashib olsalar ham bo'laveradi. Manzil deslab o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Devtex'ni oldidan sizlarga video chiqarishga chaqiryapmiz. Devtex'ni oldiga kelib, Hurmat choyxonasi orqasiga borishimiz kerak deb yo'ldan so'rasalaring, mana mana shu Hurmat choyxonasi. Har safar video chiqaradigan joyimiz mana shu choyxona. Kelib, mana shu qo'ylar olsalaring, mana choyxonaga olib turib, osh qilib berasiz mehmonlarga, obunachilarga. Bemalol kelib, telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videoda ko'rishib qolamiz. O'zlaringizni ehtiyot qilasizlar. Hammani chorasiga Alloh baraka bersin.